Bizda ikkita Nexia 3 mashinamiz qabul qilganmiz. Turishiga bitta baho beringlar. Bittasiga 16 размер Mercedes diskamizni ichi oq va gan цвет ini silver matchini установка qilib berganmiz. Turishiga bitta baho beringlar. Bittasiga qorasi. Qaysi biri yarashgan, akalar? Xo'p, buni bir deb olamiz, mana buni ikki deb olamiz. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Bu yoqda sizlar uchun бэушный diska balonlarni olib kelib qo'yganmiz. Atmosferani ko'rishinglar mumkin. Arzon narxlarda diska balonlar. Xo'p, ketdi. Onix diskamiz шиповка varianti, 16 размер, удар holatda turibdi, ko'rishinglar mumkin. Qora mosalarga doda chiqadi, Nexia 3 ga ham zo'r turadi. Narxini diskani o'zini 220 dollar qilib beramiz. Diska balon 300 dollar qilib beramiz. O'zingizniki LTZ yo LS pozitsiya bo'lsa, barter asosida ham kelishamiz, Premier pozitsiyani ham. Bu yoqda Vossen diskamiz Damasga, Gentra, Lacettiga tushadi, 15 размер, ideal holatda turibdi. Narxini 200 dollar bo'lsa beraveramiz. Bu yoqda Vossen Tornado diskamiz, holati yaxshi, singan сварка si yo'q. Spark, Nexia 1 2 3, Jiguli, Ladalarga tushadi. Diska balon 165 dollar bo'lsa beraveramiz. Bu yoqda Vossen diskamiz спица variant, xuddi o'zimizning mashinada turgandi. Gentra, Lacettiga tushadigani, narxini 180 dollar bo'lsa beraveramiz. Bu yoqda Tracker Premier diska balonimiz, akalar. Yangi holati, bemalol murojaat qilinglar. O'zingizniki LTZ yoki LS pozitsiya bo'lsa ham barter asosida kelishtirilgan narxda qilib beramiz. Diska balonni 380 dollar, 400 dollar sotilayotgan paytda ko'chada biz sizlar uchun 300 dollarga beramiz. Bunaqasi uncha muncha joyda yo'q. Foydalanadigan joy. Atiga bir komplekt. Shoshilamiz, jigarlar. 15 размер o'sha legenda Samarqand shapaloq diskamiz, original, ichiga cho'kkanda diska balon 170 dollar qilib beramiz. Buni samarqandlik aka ukalarimiz и Qirg'izistondagi братан lar yaxshi ko'rib qo'yishadi. Murojaat qilaversa, Qirg'izistonga ham доставка qilib beramiz. Xuddi shuni 14 размер i bor, originali, buni 100 dollar qilib beramiz. 15 размер Nexia 3 diskamiz GM корейский, original, holati zo'r, narxi 120 dollar. 15 размер Alpina fason diskamiz ideal holatda yonib turibdi, akalar. Narxini sizlar uchun 155 dollar bo'lsa beraveramiz. Spark, Nexia 1 2 3 larga tushadi. Alpina diska bor, akalar, 17 размер, to'rtta разбортовка li, любой moshinaga tushadi, universal shu, holatlari zo'r, akalar, ko'rishinglar mumkin. Narxini atiga 180 dollar bo'lsa beraveramiz. Bitta qopqog'i yo'q, akalar. 13 размер Samarqand shapaloq diskamiz, akalar, Jiguli, Ladalarga birga bir tushadi, Damasga flans bilan tushadi, shu originali широкий si, akalar, narxi 120 dollar, akalar. Bosib joyi shunaqangi diska balonlar o'tkazib yubormaslik uchun albatta bizga obuna bo'lib qo'ying, videoga layk bos, do'stingizga tarqatib qo'yish albatta esdan chiqmasin. Fikringizni qoldiring, akalar, hammani kommentariyasini birma bir o'qib chiqamiz. Sog' bo'linglar, bizdan uzoqlashmanglar.